Assalomu alaykum Jasur. Biz yangi loyihadamiz. Boringcha bo'l degan loyiha. Bu loyihada qani ko'ramiz qay darajada o'zingizni, boringizni ko'rsatishga harakat qilasiz. Ko'p sinovlar o'tdi boshingizdan. Qay darajada xulosa qildingiz o'zingizni? Xulosa nima desamkin? Ko'p aksar o'sha qamalganlar o'sha boshim toshga tegdi deydi. Rostdan ham bosh toshib kiygani rost degan bu. Hayot qadriga yetadi, vaqt qadriga, ota-ona, do'stlarni qadriga yetadi bu bir. Ikkinchidan, odam ajratishni o'rgandim. Odam farqlay, farqlashni. Bu ham bir hayotga bir juda kerakli narsa. Shu sekin-sekin mana Xudo berganini ko'rib yo'qman. Boshqa tushlarini ko'rdim. Rostdan aytin, yig'ladingizmi? Yo, to'g'risini aytsam, umuman yig'lamagan edim. Hattoki sudya o'sha hukm o'qiganda ham umuman ko'zimdan yosh ham chiqmadi, chunki bilib turman, aybim yo'q, hukumat bilan qamalayotgani hammasini bilib turdim. Menni bir yerga keldi, nimadan bo'ldi? Shuna o'sha yerdagi militsiyalar bir paket yukka olib kelib, mana shuni muxlisiyaga berdi, muxlisiyaga. Yig'lab ko'chada turibsan, ko'rmasa bo'lmas ekan degan joyiga o'sha yerda keldim faqat. O'zimga achindim. Shunday insonman-da, shunday muxlislar bor odam, shu joyda to'g'rimisan deb. Shunaqa bo'ldi. Bu sinovlarni qanday yengdingiz? Nima yordam berdi sizga? Bu sinovlarni nima deydi, agar yana ozgina o'tirsam, menimcha jinni bo'lib qolardim, chunki hukumat bilan qamalish hammaga ham mas va o'sha har bir agar tuhmat bilan qamalgan bo'lsa, u o'zini ko'proq yeydi bu odamlar. Shu keyin Xudodan so'radim. Ey Xudoyim dedim, iloyim shu chiqqanimda ham obro'yimni, o'sha martabamni qaytarib bergan, odamlarni ko'ziga yomon ko'rinmasdan. Chunki men san'atkorman, hamma taniydi, butun yil taniydi. Chet elga ketvorsangiz ham taniydi o'zingizni. O'shaning uchun iloyim Xudojon shu faqat mansabim, obro'yim hammasini qaytarib berdim chiqqanimda, tuhmatligini isbot qilayman deb ichimda shunaqa narsalar bo'lib bo'laverdi va shu Allohdan nima so'rasa beradi. Shunday bo'lib ham chiqdi va o'sha tuhmat qilganimni tan olib, yuzim xalqqa oldida, yilni oldida ham yorug' bo'lib chiqdim va xuddi o'sha to'ylar, yana o'sha konsertlar yana boshlandi. Xato qildim deb o'ylamaysizmi? Endi xato hamma ham qiladi, bandamizga xato qilamiz. Bu yerda ozgina balkim pasta bo'ldi, balki nimadir bo'ldi shu. Balki sho'xligingizdandir. Lekin bunisi ham bor, sho'xligimiz ham bo'lgan. Endi aynan bu sabab emas, balki o'sha hamma sho'xliklarni yig'ib qamab yuborishdimi, bilmayman shunaqa. Tushunarli. Ijod keldimi mana shu paytda? Ijod keldi albatta. Şu ishonmadigan qo'shiq qildim. Oy ham botar, quyosh ham botar. Insonlar pul uchun vijdonini sotar degan qo'shiq keldi. Markamanni va'dasiga. Va bu qo'shiq to'g'risini aytsam, chiqqanimda kuylamoqchiman. Ko'nglim ham qoldi ozgina shu san'atdan ham boshqadan. Hayf dedim, qarachi. Ashlab-ashlab aytmayman endi deb. Keyin yana ozginadan keyin ko'pchilik atrof san unaqa deb o'ylamadi, chunki sanga tuhmat bo'lganini xalq bilib o'tirsan, ijod qilishing kerak deb. Ko'p do'stlarimiz dalla bo'lgani uchun va yana ijodga qaytdim va birinchi chiqqandan o'sha qo'shiq chiqardi, u hit bo'lib ketmadi. Shunaqa sotib ketganlar bo'ldimi sizga? Sotib ketganlar bu hayotda bilmadim, endi aynan bizda O'zbekistonda odamlar bir-birini sotish, aldash juda ham ko'p. Boshqa davlatlarda kamroq narsalar. Bizani o'zbeklarimiz sal shu sotib aldab ketishga juda usta bo'lib ketishgan. Tushunarli. Do'stlaringiz orasida bo'ldimi sotqinlar? Do'stlar endi sotqin bo'lmadi, endi prosta nima desamkin. Shu qamalganimda bir yaqin do'stlarimiz, uy, joy, mashina, to'ylar qilib bergan do'stlarimiz, hattoki bir og'iz nima bo'ldi deb ota-onamdan hattoki telefon qilib so'rashmadi. Shunga mayli dedim, hammasi ukaga ketadi, sekin-sekin oyoqqa turib, yana ichib olaman, yana o'shalar qaytadi. Ularni kechira oldingizmi? Ularni
Ularni kechirdim. Nimagaki? Chunki ko'pchilik shuni qilib turibdi. Oqibatsiz. Shuning uchun kechirdim va nima deydi? Ulardan xafa emasmi? Va yonimga yaqinlashtirdim. Siz uchun turib bergan inson meningcha otangiz bo'ldi. Shunaqa bo'ldi. Har bir inson uchun ota-onasi ekan o'zi aslida. Turadigan o'sha jigarlari, aqllari. Shunday bir ajoyib fikrni o'qib qoldim bugun. Men meni yomon ko'rishlarni ham, yaxshi ko'rishlarni ham yoqtiraman. Aslida yomon ko'rganlarning miyasidan, yaxshi ko'rganlarning yuragidan ham. Kimning miyasidan ham dedim. Miyasida xalqni miyasidan ham. Yo'q, siz yomon ko'radiganlar bo'lishga. Nimaga? Yomon ko'radigan insonlardan. Yomon ko'radiganlar nima desam ekan. Bu ganni ko'rolmaydi o'zi. Shunaqa bo'ldi. Rostdan ham zangdi, bizan xalq shunaqa bo'ldi. Bo'lsin ko'rolmaydi, ko'rishmaydi. Hamkasblaringiz orasida bormi sizni yomon ko'radiganlar? Nima deb o'ylaysiz? Hamkasblarning orasida juda ko'p. Masalan? Deyarli 90% desam bo'ladi. Nega? Qaysi jihatlaringizni yomon ko'rishadi? Zo'r bo'lganimiz yoqmasa kerak. Zo'rlikni nima bilan o'lchaysiz? Zo'rlikni mehnat bilan o'lchaymiz. Ko'p mehnat qilaman deb aytasiz. Yo'q. Har bir inson, masalan, ijodkor o'zi mehnat qilib, o'zini o'sha mevasini ko'rsa, o'sha haqiqiy mehnat deb bilaman. Tayyor qo'shiq sotib olib, ijod qilib, tayyor pulga ijod qilib deganlar u mehnat hisoblanadi. Chunki ular ertasi ham yo'q. Ertaga hit qilib turgan odam senga qilib bermayman deb qolsa nima bo'ladi? Qolarini butun qilgan ijod to'xtaydi, to'g'rimi? Shuning uchun barcha mana shu chiqayotgan yoshlarga o'zinglar ijod qilinglar, o'zinglar tanlanglar qo'shiqlarni. O'sha yurakdan, yurak nima xohlasa, o'shani qilinglar va xalqqa shu narsani yetkazinglar. Qo'shiqlarni g'oyasi o'zimniki demoqchimisiz? Qo'shiqlarni g'oyasi shunaqa o'zimniki. Hammasi boshqa. Yashab qoladi mana shu qo'shig'imda qaysi qo'shiqni ayta olasiz? Oyshani aytaman, Jumagulni aytaman, Vay Vay aytaman. Hali ham so'rashadimi? Ha, mana 10 yildan ham oshib ketdiki so'rashadi. Meni kim dildan yaxshi ko'radi mana shu inson deb kimni ayta olasiz? Xotinimni aytaman, onamni aytaman. Sevib turmush qurdingiz, sevib uylandingiz. Qanday topdingiz sir bo'lmasa? Senim o'rtog'i edi. Shuni topdi. Ular uchun qay darajada vafodor erman deb ayta olasiz? O'zi shu vafodor. Endi uylangandan keyin miya ochilar ekan, uylangandan keyin odam bosilar ekan, to'xtar ekan ancha-muncha narsalarga. Va o'sha vafodorlik ham keyin kelaverar ekan o'zi mehnat tushgandan keyin. Sir bo'lmasa qachon gul olib bordingiz uyingizga? Uyimga 8-chi martlada tug'ilgan kunlarda. Yangi mehmon kutyapmizmi? Nasib qilsa. Inshaalloh. Yaxshi bilan ko'rsin. Endi ijodga qaytamiz. Konsertga qanday tayyorlandingiz? Konsertga tayyorgarlik qo'shiqlar qo'yaman, lekin har doim konsertimda umuman rejissyor ham bo'lmaydi. Konsertga yaqin qolganda, bir hafta qolganda hammasi o'zimni miyamdan kelib chiqadi. Qaysi joyda qanaqa gap gapirishim va o'sha ssenariy. Va nima improvizatsiya qilaman ko'p konsertga, xalq bilan gaplashaman. Va shu bilan qiziq bo'lib ketadi. O'zi nima uchun konsert beryapsiz? Nimaga kerak deb o'ylaysiz? Konsert bu ijodkorni nima deydi, fundament desa bo'ladi. O'sha bir yilgi o'sha fundament, masalan, konsertni 10-tami, 8-tami, nechta bo'lsa ham yangi qo'shiq qilasiz va o'shalarni ichidan saralab olasiz. Bu juda katta imkoniyat bo'ladi va o'sha yerda sizni muxlislaringiz ko'rib, mana bu qo'shiqni klip oling, bunga klip oling deydi va o'sha ko'pchilikni ovoz bergan qo'shiqqa klip olsangiz va u hit bo'ladi. Bu masalan bir yilda 2 ta hit bo'lsa ham yetadi. Ijodkor uchun o'sha albatta hit kerak. Agar hit qo'shiqlar bo'lmasa, u men ijod qilsin, 30 kun konsert qo'ysin, baribir xalqqa yemasa foydasi yo'q. O'shanga imkoniyat bu konsertda bizani qo'shiqlar va ijod qilishimizga ham imkoniyat va o'sha tanlashga ham qo'shiqlarni.
Hozir eng zo'r san'atkor deb kim aytadi O'zbekistonda? Eng zo'r san'atkor deb Yulduz Usmonova. Bir aytasiz Yulduzni yomon ko'raman deb. Yo'q, men yaxshi ko'rish, yomon ko'rish haqida so'ramadingiz. Zo'r yaxshi ko'rasiz, yomon ko'rasiz? Yaxshi ijodkor, zo'r ijodkor. Opa. Nimasiga tan berasiz? Harakatiga ko'proq. Erkaklardan qaysi san'at ko'rasiz? Erkaklardan Jahongir Otajonov. Zo'r ijodkor, zo'r ijrochi. O'rin bering. Jasur Umirov, Sohirshoh Jo'rayev, Shohruxxon. Qanaqa o'rin bering? Birinchi, ikkinchimi? Bilmadim, endi hozircha Shohruxxon bo'lsa kerak, chunki tinmayapti Shohruxxon. Zohirshoh ham tenglab turasizmi? Zohirshoh ham tenglaymiz. Qaysi san'atkorni umuman tengla olmaysiz? Buni yomon ko'rish maqsadida emas, ma'nosida emas. Shunchaki tengla olmaysiz. Ana bitta qiz bilan bola chiqdi-yu, qiz maska taqib oladi. Kim ekan? Kim ekan? Nima degan? Yaqinda chiqishdi bitta qiz, bitta qiz maskada, bitta bola sochi o'zgaroq bola. Ular eshitdi oni. Yana? Lekin ular ko'pchilik eshitishadi. Eshitishadi. Ha, yoshlar. Hozir qanday qo'shiqlarga ehtiyoj seziladi? Hech o'rganib o'rganmisiz? Ehtiyoj. Ehtiyoj. Yoshlarga qanday qo'shiqlar kerak? Yoshlarga bilmadim endi. Yo'nalish deb bu kelaveradi, hamma o'zini yo'nalishini topib yedira olsa ketaveradi. Hozir endi bilmadim, hozir hamdam yeyapti. Lekin reyting tushib ketdi shu bolani ham. Boshqa bir bola chiqdi, maktublar yozdim degan. Kelasam ovoz juda bir-biriga o'xshash. O'sha bolani qo'shiqlari ma'noli. Yo'q, hamdam yaxshi ketyapti hozir. Imiji yoqadimi sizga masalan shu yerda? Hamdam ham yangilik qildi o'zicha baribir, kiyinishlar, boshqa yangilikdi u baribir. Shu kiyimi masalan pul bersak kiyamiz biz. Tom ma'noda show biznes o'ldi bugungi kunda. Uni qanday qilib jonlantirish kerak sizningcha? Pul tikish kerak. Shuncha pul yetmaydimi? Shuncha pul topyapsizlar, yildan yilga ko'p pul topyapsizlar. Yo'q, o'zi televideniyalar ham shunga sabab bo'lib qoldi. Chunki pul bergan odamnikini qo'yadi. Hozir ham. Ha. Oldin shunaqa edi. Hozir ham shu. Hozir ham shu. Albatta, o'sha sir bo'lmasa telekanallarga qancha ajratasiz? Men umuman ajratmas edim. Oxirgi yillarda bir 8 yil oldin umuman ajratmas edim. Keyin shu bir qamal chiqqanimdan keyin qo'ymay qo'yishdi. Nima o'zi zapretga tushganmi kanallarda bilmayman, nima bo'ldi. Xullas sekin-sekin ochildi. Hozir men birinchi o'rinda deb bilaman FTV kanali. FTV kanali bu sekin-sekin show biznesi qaytarmoqda. Chunki o'sha bizani paketlanadigan ijodkorlar umuman yo'qolib ketgan edi. Bularni endi qo'yibdi o'sha kliplari boshqa xalqqa eslatib. Hozir aynan ijod qilib, zo'r agar ijod qilib mana shu kanalda qo'yishsa, yana o'sha chiqib olishadi. Qancha jetasiz telekanallar uchun? Men to'g'risini aytsam, ajratmayman o'zim. Mayatli silikonlar. 7-8 yil oldin. Ha, 7-8 yil oldin pul to'ladim. Qancha taxminan? Yiliga. Yiliga ketardi 30 ming taxminan. 30 ming 40 ming dollar. Tushunarli. Avtomashin almashtirishni ham yaxshi ko'rasiz. Hozir nima deymiz? Hozir elektromobil oldik. Bir gapingiz esimda, bir necha yillar oldin intervyu qilganimizda mashinaga qarab gapirishadi odamlar. To'yga ham qimmat moshinada bo'lsang boshqacha, arzonida bo'lsang boshqacha derdingiz. Afsuski shunaqa, lekin chunki o'sha uchun ham san'atkorlar ko'proq moshinaga yopishib zo'r-zo'r moshinalar haydab yurishadi. Qimmat moshinalar. Munisa Rizayeva haqida qanday fikrdasiz? Duet aytgingiz keladi Munisa? Yo'q. Nega? Xarakteri yoqmaydi. Nilufar Usmonova? Yo'q. Nega? Aynan shu ayol artistlarning shu ko'pchilik yoqmay qolgan. Tushunarli. Shahzoda mana tinchgina bo'lib san'atdan uzoqlashdi. Qanday maqsadda, nega buni haligacha bilmaymiz. Kezi kelib sizdan san'atni tinchgina tark eta olishingiz mumkinmi? Albatta. Qanday holatda?
pulim ko'paygan holatda. Qancha pul sizni to'ydirishi mumkin, Jasur? Ya yana bir storiyani zot qilaylik, sekin oyog'im beraveramiz. Nima ish qilasiz, biznesmi? Albatta, shu. Hozir bormi bizneslaringiz? Xo'p, sekin-sekin. Nima bizneslar bor? Endi boshlayapmiz. Endi boshlaymiz. Qaysi yo'nalishda? Shu har xil yo'nalishda, to'y yo'nalishida ham organizatorlik qilmoqchiman. Butun to'yxonani qoshig'idan virkasigacha qiladigan bo'ldim. Karmi surmayı, video, moşina değilim, hamas edecek. Hoşçakalın. Çıralı sulak kıldık siz buna, yüreğinizin imkan kadar hoş geldiniz. Ve finalden aldım birlikte sabah. Kaç karakterlerden vazgeçtiniz ve bunu özünüz için doğru edebiliriz? Ben hazır geçirdim. Ayamas edim. Yaşkattan, Kiçkinam, Hakim, Melisam. Hazır bo'lardi. Men gap keldim, ayam gapiraveradi odamga. Otang ayam deyishadi. Shunaqa edim, lekin u noto'g'ri ekan. Kimdir xato qilib qolishi mumkin. Kimdir boshqa. O'sha narsalarni tashadim, kulishish yoki gap kelsa, uni hech kim gap bermasin, to'g'risi. Mana degan qiziqchi bo'lsa ham shuni yedirish bo'ldi. Yedirib qo'yardim. Keyin o'sha narsalarni yo'qotdim, kerak emas hozir. Qaysi xarakteringizga sodiqsiz? Xarakterimga hech qachon qaytmasdim. Nimadan qaytmasdim? Hech narsadan, ijoddan. Shu yaxshi yashash uchun hayotga kurashishdan qaytmadim. Kurashishdan to'xtamayman hech qachon. To'xtamayman. Va buni konsertda isbotlab ko'ramiz deb umiddaman. Bitta yangi qo'shig'ingizdan ikki qator bo'lsin. Puli yo'qni onasidan boshqa hech kim sevmas ekan. Sevsalar ham bahona ko'p. Puli yo'qqa tegmas ekan. Sevgi o'ldi, gullaring so'ldi, dushmanlar kuldi, bizga ne bo'ldi? Shunaqa. Rahmat.